zo'r ketadi. Ketayotgan zo'r ketadi. Kamron, Kamron. Voh, qo'shdi. Kamron. Vochach. Poyaxali, poyaxali, pakan. Ozgina oldiga chiqing, ozgina. Tarafga ozgina oldiga. Urja. Tarafga oldiga, oldiga. Opa, zo'r ishga to'xtay, o'zib ketib qolasiz. Finish yurib tashlash. Ya, ya, ya. Kamron! Voy, baqir. Voy! Yipigashibi. Kamron! Kirmadi qani? Kirdim yo'q. Bolalar turib olgan.